Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Essalatu vesselamu ala eşrafil enbiyai vel mursalin. Nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah Teala'ya hamdü sanalar. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ge salatu selamlar bulsun. Sizler bilen haftalik tafsirden bölüyotken dersimizde Isra surasının tafsirden kılıyotken edik. Hamda o'tgan safarga kelib to'xtagan oyatimiz 99-oyatdir. O'tgan safardagi bo'lgan oyatlarimizda Alloh taolo Qur'on haqida, Qur'onning fazilati haqida bizlarga ko'p oyatlarni bayon qilib o'tdi. Shu bilan birgalikda mushriklarni payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan Qur'on mo'jizasi ularga ochiq-oydin suratda kelgan bo'lishligiga qaramasdan xayollariga kelgan, ko'nglari tusagan mo'jizalarni talab qilishni boshlashgan edi. Keyin Alloh taolo payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga xitob qilib aytdiki, "Ayting ey Muhammad sollallohu alayhi vasallam, men bir insonman sizlarga o'xshagan. Bu narsalarga faqatgina Alloh taolo qodir bo'ladi." deb. Ana undan keyin Alloh taolo mushriklarni qayta tirilishni inkor etishligiga qattiq raddiya bergan suratda keyingi oyatlarni mana Alloh taolo boshlaydiki, أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّ اللَّهَ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ قَادِرٌ عَلَىٰ أَنْ يَخْلُقَ مِثْلَهُمْ وَجَعَلَ لَهُمْ أَجَلًا لَا رَيْبَ فِيهِ فَأَبَى الظَّالِمُونَ إِلَّا كُفُورًا Yani Allah Ta'ala hakikatten müşrik bugün kimselerine az gene bulsa hem tefekkür kılmaya ikkenlikte ayıbladı. Şundan etti ki yer osmanlarını yaratken Allah Ta'ala sizlerge okşagen kimselerine yani insanlarına qayta tiriltirishlikka qodir ekanligini u Makka mushriklari bilmaydimi deb Alloh taolo aytib o'tadi. Ya'ni haqiqatan u mushriklardan so'ralsa-ki, yer va osmonlarni kim yaratgan desa Alloh taolo deb aytishardi. Endi shunchalik qudratga ega bo'lgan, butun mahluqotlarni hammasini yaratgan, bo'lib ham osmondagi milliardlab planetalar bo'lsin, undan tashqari yana milliardlagan mahluqotlar bo'lsin, hammasini yo'qdan bor qilgan zot nahot ekan insonni qayta tiriltirishlikka qodir bo'lmasa. Shundan Alloh taolo bular bilmaydilarmi? Shuncha narsani yaratgan Alloh taolo ularni qayta tiriltirishga qodir ekanligini deb mushriklarni tafakkur qilmaslikda aybladi. Haqiqatan inson ozgina tafakkur qilganda edi Alloh taoloni shuncha narsalarni yaratgan zot deb bilgandan keyin o'zini ham qayta tiriltirishlikka qodir ekanligini ochiq-oydin suratda anglab yetgan bo'lar edi. Va ja'ala lahum ajalan la rayba fihi Alloh taolo ularni o'sha qayta tiriltirishlik uchun muayyan bir muddatni qilib berdi ham. Bu dunyodan inson o'tadi, yashab, yana qayta tiriltirishligi uchun Alloh taolo muhlatni ham berdi. Demak, bu insonda hayoti dunyodagi bo'lgan bu yashashligi bir muddat xolos. Undan keyin nima bo'ladi? Undan keyin Alloh taoloning huzurida qaytadan tiriladi. Fa abal zolimuna illa kufura. Zolim bo'lgan kimsalar nonko'rlikda boshqasini xohlamaydilar deb aytdi. Demak, yuqoridagi bo'lgan Alloh taolo bayon qilib o'tgan o'zi hamma narsaga qodir ekanligini bila turib, insonni qayta tiriltirishligini uzoq sanayotgan kimsalar, ular zolim bo'lgan kimsalardir. Ozgina tafakkur qiladigan bo'lsa, bular anglab yetishardi. Lekin ayrimlar bu narsalarni bilsa-da, bilganini ortiga tashlab turib, bundan ko'rlikdan qayta tirilishini inkor etishdan boshqa narsani xohlamaydilar deb aytib o'tdi. Haqiqatan yer osmonlarni kim yaratgan desa Alloh taolo deb aytadi-yu, lekin o'zlarini o'sha qayta tirilishlik masalasi borasida suyaklarni, chirigan suyaklarni ushlab turib, mana shularni Alloh taolo qayta tiriltirolmaydimi deb turib ta'ajjublanib o'zlaridan o'shaqa savollarni qilishardi. Ya'ni bular ishonishmasdi qayta tiriltirishiga. Alloh taolo bu narsalarni esa ularni haqiqatdan aytib o'tganimizdek tafakkur qilmaslikda ayiblab oyatni nozil qildi. Undan keyin Alloh taolo aytadiki, "Qul law antum tamlikuna khaza'ina rahmati robbi idan la amsaktum khashyatal infaq wa kana al insanu qatura." Alloh taolo yana o'sha mushriklarni baxillikda aybladi. Baxillikda qanday? Aytdiki, ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, ularga ayting o'sha mushriklarga. Agar Robbimning rahmati butun xazinalari sizlarni qo'llaringizda, mulklaringizda bo'lganda ham, ya'ni payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan aytishdiki, Robbinga aytgan, ya'ni u narsani qilib bersin, bu narsani qilib bersin deb katta-katta narsalarni so'rashdi, mo'jiza qilib yuborsin deb.
Alloh taolo aytdiki payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga aytinga ey Muhammad sollallohu alayhi vasallam, agar Robbimni rahmatini xazinalari ularni qo'l ostida bo'lib qoladigan bo'lsa, o'shanda ham bular infoq qilishidan qo'rqishardi. Infoq qilishdan qo'rqish ularni ushlab olgan bo'lardi deydi. Ya'ni bu bilan Alloh taolo o'zini juda ham sahiy ekanligini, xohlaydigan bo'lsa, u ular so'rayotgan narsadan ko'ra ziyodasini berishlikka qodir ekanligini bayon qildi. Alloh taolo haqiqatan saxovatli bo'lgan zotdir. Saxha ul-layli va-nahar dedi. Alloh taolo kecha-yu kunduz juda ham ko'p saxovat qiladigan zot. Qaysi bir mahluqot bo'ladigan bo'lsa, yemishlarini, kerak bo'lgan narsalarni hammasini Alloh taolo o'zi yaratib beradi. Ularni hammasini rizqini Alloh taolo yetarli qilib ularga beradi. Xuddi shu jumladan insonlarni ham. Ana o'shandek Alloh taolo juda ham saxovatli bo'lgan zot, xazinasi tugab qolishidan qo'rqmaydi. Alloh taoloni xazinalari to'ladir. O'sha yaratgandan beri Alloh taolo mahluqotlariga rizqlarini sarflab beradi. Lekin bu narsalar bunchalik sarflashga qaramasdan hech bir narsani kamaytirmagan. Yana boshqa bir hadisda ham aytib o'tadiki, xuddi hadis qudusida, agar insonlar va jinlar, avvalgilar yo oxirgilar hammasi bir yalanglik bo'lgan joyda to'planishib turib, hammasi ko'ngillariga keladigan narsani so'rashadigan bo'lsa, Alloh taolo ularga keyin o'sha so'ragan narsalarni hammasini beradigan bo'lsa, bu narsa Alloh taoloning mulkidan faqat ignani bir dengizga bir solib olganchalik kamaytiradi xolos deb Alloh taolo o'zini naqadar buyuk qudrat ekanligini bayon qilib o'tadi. Demak, Alloh taolo shunchalik bergan narsasi o'sha yaratgandan boshlab beradigan Alloh taoloning hadis sharifida ham keladi, qo'li to'ldirdir. Mana o'sha yaratgandan beri sarflaydi, u narsalar hali hech qanaqangi kamaymagan deb aytib o'tadi. Demak, Alloh taolo ana o'shunday saxovatli bo'lgan zot, agar endi ey insonlar, ey mushriklar, sizlarni qo'llaringizga Alloh taoloning xazinalarini berib qo'yadigan bo'lsa ham, sizlar o'shani sarflab yuborishidan qo'rqib qo'rqasizlar. Nega? Va kanal insonu qatura, inson albatta baxil bo'lgan zotdir. Haqiqatan insonda tabiatida shu baxillik bor. Bu hamma insonlarda bor. Inson bu narsadan, baxillik iskanjasidan qutulish uchun nafsi bilan kurashishi kerak. Oddiy misol oladigan bo'lsak, inson ozgina pulni ehson qilmoqchi bo'lsin-da, unga qancha to'siqlar keladi qalbidan. O'sha baxillik tabiati bor bo'lganligi uchun insonda ana shunday bo'lgan to'siqlar insonga ketma-ket ro'baro bo'ladi. Inson ba'zan bo'ladi, milliardlab bo'lgan puli bor bo'lgan odamlar ozgina narsasini sarf qilishlikka baxillik ham qiladi. Yoki katta-katta puli bo'lgan kimsalar ozgina narsani sarf etishlikka ham ana shunday baxillik qiladi. Demak, bu narsa inson tabiatida bor ekan. Inson o'sha tabiatidan kechib turib, o'sha narsaga qarshi kurashib turib, keyin ehson qiladi. Shuning uchun Alloh taolo uni qiladigan ozgina ehsonni ham juda katta darajada mukofotini beradi. Insondan o'sha baxillik tabiati bo'lganligi uchun inson ozgina qiladigan ehsonni ham Alloh taolo katta deb e'tibor qiladi hamda uni insonga ko'paytirib beradi. Bu oyatni bayon qilishlikdan Alloh taolo haqiqatan bir qator insonlarga juda ham saxovatli ekanligini bildirib qo'yishdik. Ikkinchi tomondan esa insonlarga berayotgan narsalari uchun albatta ular shukrona qilish kerak. Hamda insonlar o'sha Alloh taolo sahiy ekanligidan, demak insonlar ham bir navi sahiyligi bo'lishligi kerak. Mana shu narsa vallohu alam bu yerda uqtirib o'tilyapti. Ana undan keyin Alloh taolo aytadik: "Va laqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinat" فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا. Ya'ni bu oyatni bu yerda keltirishligini sababi yuqorida aytib o'tganimizdek, mushriklar ko'p payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan mo'jizani talab qildilar. U narsani olib kelgin, bu narsani olib kelgin deb ular ko'p narsani talab qildilar. Shu yerda Alloh taolo aytayaptiki, dar haqiqat biz qasam ichib aytayapti. Biz Musa alayhisalomga 9 ta mo'jiza oyat bo'lgan narsalarni bergan edik deydi. Bularni mo'jiza qilib bergan edik. Fas'al bani Isroila izja'ahum. Endi o'sha bani Isroildan so'rab ko'ringlar. Endi payg'ambarga ham aytayapti, shu bilan birgalikda mushriklarga ham. Ya'ni o'sha bani Isroildan so'rab ko'ringlarki, o'sha mo'jizalar kelgan paytda bu Fir'avnga, Fir'avn qavmiga kelgan edi. Xo'p, ular iymon keltirishdimi? Demak, mo'jizalarni ko'p talab qilinishligi yoki mo'jizalarni ko'plab kelishligi bu insonlarni iymonga kirishligiga bir sabab bo'lavermas ekan. Mushriklar ham ketma-ket mo'jizalarni talab qilishdi. Alloh taolo bunga Fir'avn qavmini misol keltirib aytdi. Musa alayhisalom 9 ta mo'jiza bergan deydi. Bulardan Musa alayhisalomga berilgan asosi ilonga aylanardi. Hamyonlardan qo'llarini chiqargan paytda qo'llari oppoq bo'lib chiroyli bo'lgan suratda ko'rinardi.
Ondan tashqari Banu İsrail'ge karşı berilgen şu tufan bo'lsin, burgalar bo'lsin, bak qurbaqalar bo'lsin, qonlar bo'lsin. Demek ana o'shunday bo'lgan mo'jiza bo'lgan narsalarni Alloh taolo ularga berganligi, qahatchilik yillarini ularga berganligi, shuni Alloh taolani tanisin deb turib, hatto oxirgi martasida dengiz o'rtasidan shu ularning ko'z o'ngida shunday yorilib, bir katta bir mo'jiza bo'lib turgan paytda ham bular iymon keltirishmadi. Har qaysi paytda, har qaysi mo'jiza tushligida bular aytishardi Musa alayhisalomga. Ha, Robbinga aytgan bu narsalarni ko'tarsin, biz agar ko'taradigan bo'lsa, sen aytganingdek iymon keltiramiz degan narsani aytishardi, lekin u narsani Musa alayhisalom Alloh taolodan duo qilib so'ragan paytda Alloh taolo ko'tarishi bilan bular yana eski holatiga qaytib ketishaverardi. Undan tashqari yana mo'jizalar ketma-ket keladigan bo'lsa, bo'lib ham hal qiluvchi bo'lgan mo'jizalar keladigan bo'lsa, insonlarga unda muhlat berilmay ham qo'yadi. Shuni misolda Alloh taolo aytadiki, faqol lahum fir'aun inni la adunuka ya Musa mashura. Shuncha mo'jizalar kelgandan keyin Fir'aun haddidan oshdi. Va Musa alayhisalomga aytdiki, "Ey Musa, men seni sehrlangan deb o'ylayman" dedi. Shuncha narsalarni talab qilib keltirgandan keyin Musa alayhisalom duo qilib ulardan mana shu musibat bo'lib tushgan narsalarni ko'targandan keyin Musa alayhisalomga nisbatan odamlarni chalg'itishlik uchun, "Ey Musa, shuncha qilgan narsalarni qilgan bo'lsang, sen sehrgarsan yoki sehrlangan odamsan. Shuning uchun bu narsalar shunchaki ko'rsatyapsan" degan mazmunda aytib, seni o'zi aslida Musa alayhisalom unga "Ayni men butun olamlarning Robbisini senga bo'lgan elchisiman" deb aytgan paytida Fir'aun Musa alayhisalomga shunday dedi: "Aqling bormi, kallang bormi? Men bo'lsam o'sha ham eng katta xudo. Qana qilib sen menga boshqa xudodan elchi bo'lib kelasan" degan mazmunda Musa alayhisalomni past ko'rib masxara qilib shunday deb aytadi. Mo'jizalarni shunchalik keltirilishligi ularni aksincha iymonga keltirmadi, balki haddidan oshligiga sabab ham bo'ldi. Unga javoban Musa alayhisalom nima dedi? Alloh taolo aytib o'tadiki, "Qala laqad alimta ma anzala ha'ula'i illa robbus samawati wal ardi basair wa inni la adunnuka ya fir'aun mathbura." Musa alayhisalom aytdiki, qasam ichib aytdi: "Dar haqiqat, ey Fir'aun, sen bu narsalarni hammasini tushirgan zot butun yer osmonlarning Robbisi ekanligini aniq bilasan-ku" dedi. Demak, Fir'aun Musa alayhisalomni payg'ambar ekanligini ham, u kishi olib kelayotgan narsalar haqiqiy mo'jiza ekanligini ham, Musa alayhisalom Alloh taoloning elchisi ekanligini ham bilar edi. Lekin shu bilan birgalikda u bu narsalarni inkor etar edi. Wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Ya'ni ular, ya'ni Fir'aun qavmi bilan bu narsalarni inkor etishdi. Dar haqiqat o'zi ular bilardi Musa alayhisalom ana shu haqiqatda bu narsalarni Alloh taolo tomonidan olib kelganligini degan mazmunda Alloh taolo aytib o'tadi. Qalblardan aniq ishonib turishardi bular deb. Odamlarni aldashlik uchun esa Musa alayhisalomni chalg'itib, odam Musa alayhisalom haqida har xil gaplarni gapirardi. Shundan Musa alayhisalom aytib o'tdi: "Shu narsalarni hammasini ochiq-oydin suratda Alloh taolo qildi-ku bu narsalarni. Va inni la adunuka ya fir'aun mathbura. Ey Fir'aun, sen meni sehrgar deb o'ylayotgan bo'lsang, men esa ey Fir'aun seni yaqinda halok bo'lib ketasan deb o'ylayman" dedi. Bu ogohlantiruv. Yaqinda mana shu turishing bo'ladigan bo'lsa, mo'jizalarga iymon keltirmasang, menga ergashmasang, Alloh taologa iymon keltirmasang, bo'ladigan oqibating yaqinda halok bo'lasan deb bu Musa alayhisalom Fir'aunni ogohlantirdi. Buni ortidan nima qildi Fir'aun? فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا. يعني فرعون موسى عليه السلام و أكشن قومنا بنو إسرائيل ده. وشن مصر دان قوب تخرج لك نخاخ لب قالت. أنا وشن ديك أرقستان قوب كي جن بيت ده. موسى عليه السلام بنو إسرائيل نقلب بيت المقدس سمانجة قرب كتاد. أب كتاك جن بيت ده فرعون خبردار ببقلت ده. ولان أرقستان قويت ده. ولان حلق قلشتين أولدر يبارشتين حركات قلت. فأغرقناه ومن معه جميعا. أنا o'shanday bo'lib turgan paytda biz Fir'aunni ham u bilan birga bo'lganlarni hammasini halok qildik, ularni cho'ktirib yubordik deb Alloh taolo aytdi. Demak, haddidan oshlikning oqibati Alloh taolo tomonidan halokatga olib borar ekan. Lekin bu narsani oldindan ogohlantirib qo'ydi. Alloh taolo haqiqatan haddan oshayotgan kimsa bo'ladigan bo'lsa, unga ogohlantiruv bo'lgan narsalarni yuboradi. Ogohlantiradi oxir desa bundan tiyilmaydigan bo'lsa, haddan oshaveradigan bo'lsa, Alloh taolo uni halok qilar ekan. Mana shu narsani bu yerda aytib o'tdiki, Fir'aun o'zi bilgan holatda inkor etdi, uni biz oqibatda u bilan birgalikda bo'lgan kimsalar bilan birgalikda halok qildik dedi.
haqiqatan ko'p o'rinlarda islomni qabul qilmaslik, islomga iymon keltirmaslik, o'sha payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni, Alloh taoloni bularni qabul etmaslik, iymon keltirmaslik ko'pincha insonlarda bu kibrdan bo'ladi. Ha, bu kibr kufri juda ham og'ir bo'lgan kufr. Uni oqibati halokat bo'ladi. Mana Fir'avnda xuddi shuningdek bo'lgan. Abu Jahl ham payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni payg'ambar ekanligini bilardi. Alloh taolo tomonidan Qur'onni vahiy qilinayotgan ekanligini ham bilardi. Lekin iymon keltirmadi. Sababi haddidan oshib kibr qilib iymon keltirmadi. Shuning uchun u Abu Jahl Badrdagi bo'lgan jangda halok bo'ladi. Ana undan keyin Alloh taolo Fir'avnni qavmi bilan birgalikda ko'z o'ngida halok qilib yubordi. O'sha yerda ularni oldi mana shakllangan mo'jizani ko'raylik. Fir'avn qavmi bilan birgalikda Musa alayhissalomning orqasidan quvib bordi. Musa alayhissalom Bani Isroil bilan birgalikda dengizga ro'baro keldi. Ortada dushman, oldida esa dengiz. Musa alayhissalom Alloh taoloning va'dasiga iymon keltirganligi uchun, qattiq ishonganligi uchun Alloh taolo u kishini bunday bo'lgan o'rinda yordam tashlab qo'ymasligini aytib o'tdi. Bani Isroil esa ular qaltirab qoldi. Orqada dushman bor, oldinda katta dengiz bor. Endi nima qilamiz deb turib. Shunda Alloh taolo Musa alayhissalomga asosini tashlashligini aytib o'tdi. O'tashigan paytlarida dengiz ikkiga ajralib oradan yo'l paydo bo'ladi. Bu narsani Fir'avn qavm bilan birgalikda o'z ko'zi bilan ko'rib turgandi. Bu katta mo'jiza edi. Mo'jizani qabul qilmaslikni oqibati nimaga olib bordi? Halokatga olib bordi ularni. Haqiqatan Alloh taolo insonga ko'p ogohlantiruvlar beradi. Demak, ogohlantiruvlarga inson e'tibor bermasligi oxir-oqibat uni halokatiga sabab bo'lar ekan. Shundan bu Makka mushriklariga Alloh taolo ogohlantiruv qilib bu oyatlarni bayon qilib o'tdi. Shuncha ochiq-oydin mo'jizalarni keltirgan paytda ham ular iymon keltirmadi. Sizlar bu narsani ayni talab qilyapsizlar. Agar sizlar ham shunday talab qilib Alloh taolo beradigan bo'lsa, orqasidan sizlarga halokat keladi degan mazmunda ularni ogohlantirib aytib o'tdi. Va qulna min ba'dihi li bani Isroil askunul ardo fa iza ja'a va'dul akhirati ji'na bikum lafifa. Ana undan keyin Fir'avn halokatini o'z ko'zi bilan ko'rgan Bani Isroilga biz aytdik. Uskunul ard. O'sha Misr yerida sizlar ixtiyor qilsanglar o'sha yerda yashanglar dedi. Misr yerida Bani Isroil quldek juda ham zulm ostida yashardi. Misrni hech narsasidan bular istifoda qilib foydalanmas edi. Shunda Alloh taolo Fir'avnni ularni ko'z o'ngida halok qilgandan keyin aytdiki, mana yer sizlarga qoldi dedi. Musa alayhissalom ular ayblashayotgan edi. Kelishingdan oldidan biz ustimizga balo musibatlar tushayotgan edi, ya'ni Fir'avn bolalarini o'ldirayotgan edi. Shu Musa alayhissalom sabab bo'ldi deb. Sen kelgandan keyin ham bizni kosamiz oqarmadi, aksincha boshimizga katta musibatlar keldi deb shikoyat qilishgan edi. Alloh taolo Fir'avnni halok qilgandan keyin mana o'sha Alloh taoloning nusrati sizlarga. Mana Alloh taolo beradigan katta ulkan ne'mat. Mana o'sha joyda sizlar yashinglar deb Alloh taolo Bani Isroilga aytdi. Fa iza ja'a va'dul akhirati ji'na bikum lafifa. Endi oxirat va'dasi bo'lgan paytida, ya'ni oxirat payti kelganda ji'na bikum lafifa sizlarni hammalaringizni jamlagan holatda biz olib kelamiz deb bitta bayon qilyapti. Mufassirlar bu oyat haqida ikki xil tafsir aytishadi. Lekin ikki tafsir ham bir-biriga xilof emas, ikkala mazmunni aytsak ham bo'laveradi. Birisi oxirat kunida Bani Isroilni biz hammasi aralash bo'lgan holatda qayta tiriltiramiz. Ular ichida mu'min ham bo'ladi, kofir ham bo'ladi, yaxshi ham yomon ham bo'ladi. Hammasini o'z amali bilan biz ularni hisob kitobini qilamiz degan mazmundagi bir oyat endi. Ikkinchi tafsir esa, ya'ni qiyomatdan oldin, qiyomat qoyim bo'lishidan oldin biz sizlarni o'sha yashaydigan joylaringizda jamlangan holatingizda olib kelamiz dedi. Bu o'sha Bani Isroilni kelib, o'sha Baytul Maqdisga jamlanib qolishligi, o'sha yerga to'planib qolishligiga bu oyat ishora deb aytishadi. Shundan ikkala tafsir ham bir-birini rad etuvchi emas. Alloh taolo bu yerda o'sha qiyomatdan oldingi bo'ladigan alomatlardan birisi, ya'ni payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytib o'tgan hadislarida, demak, qiyomat qoyim bo'lmaydi, hattoki sizlar o'sha yahudlar bilan jang qilasizlar degan mazmunda aytgan gaplari. Hattoki unda musulmonlarga daraxtlar ham toshlar ham yordam beradi. Ey Abdulloh, meni orqamda yahudiy turibdi, uni o'ldirgan deb. Faqatgina g'arqat daraxti bundan istisno degan mazmunda aytib o'tganlar. Demak, Alloh taolo Bani Isroilni o'sha joyda jamlangan holatda, hozirgi paytda Bani Isroil yoki yahudlar o'sha Falastinda jamlanib qolishligi, demak, mana bu oyatni mazmuniga
tushadigan, o'sha Alloh taolo ularni qiyomatdan oldingi bo'ladigan holatlar uchun muqaddima suratda ularni o'sha yerda jamlanganligini aytib o'tyapti. Alloh taolo gunohlarimizni mag'firat qilsin, xato kamchiliklarimizni kechirsin. Yana Alloh taolo bu Qur'oni Karimga ko'proq berilib, ko'proq o'qib, unga amal qilishlikni, uni tadabbur tafakkur qilib, uni yana ham istagi bo'lgan narsalarni anglab yetishini, bu bilan esa Alloh taoloning naqadar mukammal, buyuk zot ekanligini anglab yetishligimizga Alloh taolo o'zi hammalarimizga tavfiq bersin. Qur'oni Karim bilan hayotimizni yashab o'tishlikka Alloh taolo hammalarimizni muvaffaq qilsin. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته